Ishlar qanday, yaxshimisizlar, bo'taloqmisizlar? Bugun bu kimni sikni uchinchi qismini olaman. Bu safar mehmonimiz Shahriyor Shahriyorovich bor. Shahriyorovich, qani salomlashib qo'yingchi. Voy, qusurdingizmi, nima balo? Voy, yo'llar qiyshiq, teshiq. Ishtona usan. Steve'niki biroq kiyimam kiyadimi? Voy, bir qiz soqolim o'sib chiqqan, voy buni. Voy, hozir qusib yuboraman soqolni. Voy, bunaqa soqol umrimda bir marta ham ko'rmaganman. Mana bu yoqqa yangilanish berildi. Voy, odam qusib yuboradi, voy beraman. Voy, odamni qusib yuboradi. Voy, menga qaradi. Odam qusib yubormasligi uchun operator quryapman. Bunday operatorga odam qusmasdan turolmaydi. Chunki bu operator odamni qusg'ich 5200 so'm bo'ladi. Tuxum qani? Bu spam vintage, bu magma ko'p. Oluda bilan topaysan, otanangni bilmaydi. Yo-mayo. Buni ichiga qanday kirding, chiqib yoqqa san sochilmasliging kerak axir meni. Qani buraya chiqib keta oladimi? Yo'q, buraya chiqib keta oladi. Ularni oldi kirolmayapman. Tezlik yuqori yoki menga tezlik sakrash va tezlik damlamasi kerak. Mana bu endi sakrash ko'rmaslik. Mana bu sakrashmi? Yo'q. Bu tezlik bu yoqqa, bu ko'rmaslik emas ekan. Mana bu ana. Bu man tez ko'rman. Endi bemalol deyolmayman, lekin 2 blokka sakrab chiqsam bo'ladi. Hech bo'lmasa 2,5 blokka o'xshar do'stlar, nima bo'ldi bunga? Voy, 2,5 blokka o'xshaykan o'ja. Men baribir tushaman dedimmi? Tushaman. Ha, endi tushib bo'lmas ya. Hozir bo'shlarga qattiq qarsilladigan oltin tarvuzni jo'natamiz. Mana buni yarimtalikni o'zim qiynamoqchiman. Va endi qiynagish 5200 so'm. San qolyapti, pachoq chiqsin bularni. Deyarli ko'pini pachoq chiqdi. Qurochada eshikni o'chirmasam bo'lmaydi. Ha, bo'ldi do'stlar. Sizlar bilan Shahriyor Gamer edi. Xayr, sog' bo'ling. Hey, hazillashdim. Sizlar bilan tarjima pastki chiziqcha o'zida. Xayr.